U keldi. U qaytib keldi. Men qaytib keldim. Kami xonim. Xush kelibsan. Gel. Qani ketdik. Bizani urush o'yini vaqtimiz keldi. Telegramdagi animedia.tv taqdim etadi. Zindonda qizlar bilan uchrashish yomonmi yoki balki seni zindonda uchrataman. To'rtinchi qism. Yaxshi, ehtiyot bo'l, bil. Ha, Kami xonim. Va qolganlarga ayting. Men sizga g'alaba bilan qaytishingizni kutaman. Tushundim. Ko'rishguncha. Hoy, kichkina havaskorsan, to'g'rimi? Ha, tushunarli. Urush o'yinida seni qo'llab-quvvatlaymiz. Omad, yutqazma. Kattakon rahmat. Janob Bel. Sir xonim, bu xavfli. Buni oling. Bu ma'lum bir sarguzashtchining omad afsonadir. Sir xonim. Omad tilayman. Kelishingizga issiqqina tushlik tayyorlayman. Ha! Yutamiz. Biz g'alaba qozonamiz. Albatta. Shundoq qilib biz qalada o'tirib dushmanni kutamizmi? Qandoq zerkarlik. Qala qilib tushadi. Kassandra. Yana tushma. Biz yutqazamiz deb o'ylayapsanmi? Agar qo'mondonimiz Hiyakintus 3 kun tursa, biz g'alaba qozonamiz. Agar dushman qo'mondonini ushlasak, biz g'alaba qozonamiz. Bu qoidalar bilan qanday yutqazish mumkin? Lekin iltimos menga ishoning. Dafnichan. Bu oxirgisi. Darvozalarni yoping. Yo'q. Agarda buni ichkariga qo'ysangiz. Hoy, kutinglar. Kutinglar, hozir kiraman. Nega darvozani yopib qo'ydinglar? Sen shu yerdamiding, Leon? Kichkinaligingdan men seni ko'rmabman. Nima? Hoy, faqat janjalni boshlamaylar. Nima uchun bu katta narsani bitta o'zim yetaryapman? Og'zingni yop va ishla. Bo'ldi. Ichkariga Troya oti olib kirildi.
Hammaga xayrli tong. Nihoyat bu urush o'yini kuni. Men sizning yordamchingiz Ibri Aycha. Laqabim Olovli do'zax olovi. Botda ekanligimdan xursandman. Va sharhlovchi esa meni mabudam Ganesha janoblari. Janob Ganesha, Olomanga bir narsa deng. Men Ganeshaman. Va siz bilan boshqalar. Wow, hamma hayajonda. Oroliyadagi sanoat urush o'yinlariga bog'liq. Ishonchim komilki, bu tomoshani qilayotganlar undan nafratlanadi. Ha, aytilmagan qoida bor, biz buni gapirmaymiz. Apollon ham keldi. Hestia. Belkranel bilan xayrlashdingmi? Bu urushda g'alaba qozongach, u meniki bo'ladi. Oroliyadan ketishga majbur qilaman. Yo'q, butun dunyodan ketishga majbur qilaman. Janob Hermes, deyarli boshlandi. Ha, mayli boshladik. Dranos, menga kuchimni ishlatishga ruxsat ber. Ruxsat berildi. Apollo oilasiga 30 ming. Men 50 ming tikaman. Xoy, hamma Apollonga pul tikayotdi-ku, buni qila olmayman. Hestia oilasiga 100 ming. Mordo, aqldan ozib qoldingmi nima? U barcha pullarini yo'qotadi. Qarab turinglar-chi. Ays, boshlanmoqda. Xo'sh, vaqtimiz ham bo'lib qoldi. Urush o'yinini boshlaymiz. Boshlandi-ya. Ammo bizda 3 kun bor. Ular darhol hujum qilmaydi. Bu kishi ular shetda, lekin bittagina ahmoq. Qanday ajoyib qo'ng'iroq chalishi bilan jang boshlandi. Bu yana nima? Sehrli qilichmi? Tushunarli, yomon reja emas. Ammo menda 100 dan ortiq askarlarim bor. Va sizda faqat 5 tagina. Bu farq bilan yuta olarmikinsan? Bu kun keladi deb o'ylamagandim. Anchadan beri cross qilichlardan foydalanmagandim. Xo'sh, endi chiqinglar. Jenarson, tashqarida nimalar bo'lyapti? Sehrli qilichlar orqali bizga hujum qilishyapti. Nima? Yankintusi buyrug'i bilan bizda 50 kishi tashqariga chiqib, ularni mag'lub etamiz. 50 kishi? Bu bizning kuchimizning yarmi degani. Qancha kam bo'lsak, shunchalik tez yengilamiz. Ulardan faqat bitta bor. Uni yengamiz va orqa qaytamiz. Bo'ldi. Tezlashdik. Yaxshi, qani ketdik. Sehrli qilichlar sindi. Hozirroq hujum qilinglar. Bu elfmi? Senga iltijo qilaman. Meni eshit va tingla, Xudoyim. Meni eng baland osmonlarga yetakla. Dushman ichkarida. Ular to'g'ridan-to'g'ri Yankitusga borishyapti. Kimdir bo'lsa ham, uni hozirroq to'xtatinglar. Sen elf o'tirib shunda foydalanyapsanmi? Bizani qishlog'imizni yo'q qilib o'rgan qilichlarda. Sendan nafratlanaman. Men orqamdan ko'ra muhimroq tashvishlarim borligidan qo'rqaman. Agar do'stimga yordam berish uyat bo'lsa, bundan tashvishlanmayman.
kuchli. Qo'rqmanglar, birgalikda uni yengamiz. Osmondan tushing va yer ustiga hukmronlik qiling. Urush xudosining zarbasi. Osmon qilichi. Sizlar va men bir muddat chetda qolamiz. Bu tortishish sehrimi? Uni ortidan kelgan dushmanlar yerga yopishib qolishdi. O'yin yanada qiziqlashib ketyapti. Nima deysiz, janob Ganesha? Men Ganeshaman. Balki buni jiddiy qabul qilarsiz. Senga ishonaman, Mikoto. Qo'ya, Takena qizi juda ham ajoyib. Buni qilib kiyib olgan. Qanaqa sarguzashtchi bo'ldi? Bu juda tez. Nima bo'ldi? Apollon oilasi g'alati harakat qilyapti. Ular negadir yutqazayotgandek ko'rinyapti. Bu g'alati. Kimdir ular nima qilayotganini aytibotdimi? Jangda aloqa kuchli qurol. Va undan qancha tez foydalansang shunchalik yaxshi. Ammo bu ma'lumotlar ichida zararlilari bo'lsa, zahar tezda tanaga tarqaladi. Va hatto bir tomchi zahar ham o'limga olib kelishi ham mumkin. Nuvan, nimalar qilsan? Qoyil, juda yaxshi niqoblanding. Sen ajoyib ish qilding, Lili. Ha, shunday davom etamiz. Va bitta joyga borib yana tartibsizlik chiqaraman. Ha. Xiyonat! Apollo oilasidan bitta xoin kelib chiqdi. Jinor Girluan. Dushman? Ular qachon botga kirishga ulgurishdi? Buni bilmayman. Jinarsan. Ammo ularni botdan o'tib ketishga yo'l qo'ymaymiz. Sehrgarlar, hujumga tayyorlaninglar. Kamonchilar oldinga. Buyruq berishimni o'q uzinglar. Dushman generali bino tepasida bil. O't ochinglar. Yonib kul bo'l. Aylanma shamol. Jinarsan. Qo'y bir daqiqa. Shunchalik kuchli bo'lsang men bilan jang qilmaysanmi? Bu ajoyib ays. Argonautikan general turgan tomonga yetib bormoqda. Ammo uni sehrli qilishlar bo'lsa, hozirdan foydalangani to'g'ri bo'ladi. Quyon bola buni o'z kuchi bilan tugatishni xohlaydi. U haqiqiy erkak. Bu yana qanday bo'ldi? Janob Apolloni yuziga qanday qilib qaraymiz? Komandir. Iltimos butun qoching. Lekin u yolg'iz ekan bizga muammo tug'dirmaydi. Iltimos meni eshiting. Hozir butun qochishingiz kerak. Og'zingni yop. U botga kelguncha hujumga tayyor turinglar. Lekin uni o'ldirmanglar. U meniki. Yarim tun qo'ng'iroqlar shovqini. Minoraga shoshilinglar. Bu kim?
Sehr yo'qoldi. Hujum qilinglar. Mani g'alati tugatmadi. Hammani yordami tufayli botga kela oldim. Va endi mani navbatim. Chaqmoqning zarbasi. Olovli chaqmoq. Bu nima? Chinarsan, qanaqa bunday bo'ldi? Qanaqa qilib? Qanday tezlashding? Sen avvalgidek jang qilmayapsan. Sen o'zi kimsan? Mani eshit va nuringni jo'nat. O'z kuchingni o'g'lingga inom et. Iltimos hozir qo'yib yuboring. Olovli halqani ochaman. Kardinal shamollar kelsin. Arose virus. Jinapini to'xtatishga ruxsat bermayman. Ortga qaytyaptimi? Osonlikcha undan qocha olmaysan. Olovli chaqmoq. Foydasiz. Rebel. Janob Bill. Sen bundan omon qoldingmi? Mani endi janob Apolloni fikri qiziqtirmaydi. O'lib ket! Ba'zi odamlar o'zi bilmagan holda ochiqlab qolishadi. Bu menga o'rgatilgan narsa. Yakuniy zarba sizning himoyangizni tushirib qo'yishi mumkin. Deyarli yutqazayotganingda senda imkoniyat bo'ladi. Jang tugadi. Bunday bo'lishini hech kim kutmagan edi. G'oliblar Hestia oilasi. Juda ko'p pul yo'qotdim. Xo'sh yedinglarmi? Jinarsan, olda sur. Bu esa sen haqqing. Janob Bill, xursandman. Arkanatokun ajoyib. Uning yutganiga ishonish qiyin. Qayerga ketyapsan? Ishing bo'lmasin. Zindongadir. Ha, balkim. Zindonga-ya? Tabriklayman, Bill. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Apollon. Sen keyingi narsalarga tayyormisan? Shoshma. Men buni istamagan edim. Farzanding juda ham yaxshi edi. O'shanga men xo'sh, boshladik. Agarda g'alaba qozonsam, xohlagan narsamni berishingni aytgan eding.
Mol mulking musodara qilinib, sani oilan tarqatiladi va abadiyga surgun qilinasan. Arariyaga boshqa qaytib kelmaysan, tushundingmi? Biz haqiqatdan ham g'alaba qozondik. Ha, bu uchun qoidalarni ozgina buzishimizga to'g'ri keldi. Ha. Vilf, Mikoto-san, Rui-san, sizlarga kattakon rahmat. Va Lili, meni qutqarganing uchun kattakon rahmat. Janob Pil, men Janob Pil uchun foydali bo'la oldimmi? Ha. Siz tufayli yana Arariyaga qaytishim mumkin. Xo'sh, nima deysizlar? Bundan buyon bu bizning uyimiz. Biza Apple'ning oilasini saroyini oldikmi? Bizani eski uyimizni portlatib yuborishgan. Biror shikoyatlar bormi? Yo'q. Mayli, hali qiladigan ishlarimiz ko'p, lekin birinchi navbatda bu nima degani? Hessiya xonimning ramzi, qoriqcha olov va yana qo'ng'iroq. Qo'ng'iroq. Bill. Demak, Hessiya xonimmi, janob Bill? Bu to'g'ri. Bundan buyon bu bizani timsolimiz. Anime.tv uchun maxsus o'zbek tiliga o'girdi. Ovoz berdi Sado, tarjima va timing ham Sado. Keyingi qismlarda uchrashib qolguncha, xayr. Zo'r qism bo'lar ekan. Keyingi qism. Uy.